Uy-joyini ta'mirlashga muhtoj bo'lgan oilalarga 120 million so'mgacha imtiyozli kreditlar beriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoniga muvofiq uy-joyini ta'mirlashga muhtoj bo'lgan, rostdan ham uy-joyi remont talab bo'lgan, rostdan ham kambag'al bo'lgan fuqarolarga 120 million so'mgacha yordam tarzida imtiyozli kreditlar beriladi. Bu kreditlar hurmatli fuqarolar o'zini yolg'ondan bechoraga sog'gan, o'zini yolg'ondan kambag'al ko'rsatgan yoki qalbaki hujjatlar tayyorlab, mana shu kreditni olaman deb yurgan fuqarolarga berilmaydi. Aytgancha bu kreditni olish uchun siz hokimning qabuliga yo mahalla raisini oldida abedgacha kutishingiz yoki prokuraturaga borishingiz yoki bankda eshigini tagida bir hafta ko'rpa-to'shak qilib yotishingiz shart emas. Arizalarni onlayn tarzda topshirasiz. Google'ga online-mahalla.uz bosiz, mahallaning elektron platformasi sayti chiqadi. O'sha sayt orqali kreditga onlayn tarzda ariza qoldirsangiz bo'ladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa obuna bo'lishni va videoni barcha yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.